Assalamualaikum, good podcast. Sila. Mana sila guys, Angelin, Zurun Costa. Ha, tashab ketilgan mashina bu yerda. Raviston temir betonga tashalgan. Yangilining zo'ri mana. Mana maytafonlar turibdi, hamma yo'q joy-joyida turibdi. Odam kallasiga sig'maydigan ishlarni qilib ketibdi-da. Shunda o'zi og'ir kunlarda zapravkalar bekovani. Ha, tablosini olib ketadimi mana? Ha, gruppadagilar shu insobdanmi? Moshinani chiklamitib yurgani ham boshqa yangi olib qo'yarmiz mayli. O'g'illarga odamga hisob bersin, nima deymiz endi? U dunyoda javobini beraveradi. Bizga xudo xolasa, inshaalloh, narigi dunyoda bizga javobini beradi. Inson ham kompyuter singari tezkor, ya'ni qisqa va uzoq vaqt davomida saqlab turuvchi doimiy xotiralarga ega. Xotiramiz biz eslaydigan voqea ma'lumotlardan ko'ra ko'proq narsani saqlaydi. Buning tasdig'i sifatida hayotni eslashning maxsus texnikasi yoki psixoterapiyada qo'llaniladigan gipnoz usullarini kiritish mumkin. Olimlar orasida yosh bola toza xotira bilan tug'iladi degan fikr mavjud. Ilmiy izlanishlar shuni ko'rsatdiki, chaqaloq ona qornida 20 haftalik bo'lgandan boshlab uning xotirasi shakllana boshlaydi. Har kuni bir xil taom iste'mol qilish xotira ishini sekinlashtiradi. Inson xotirasi to 25 yoshgacha rivojlanib boradi degan fikr ham mavjud. Inson xotirasi eslab qolish bo'yicha cho'qqiga 19-20 yoshlarda erishadi. Keyin esa to 50 yoshgacha bir xil o'zgarmas davr davom etadi. Undan keyin esa zaiflasha boradi. Xo'sh, inson xotirasi ham to'ladimi? Bizning miyamizda taxminan 2 kvadrillion bayt xotira mavjud. Agar siz miyangizni kecha-yu kunduz yaxshi sifatda yozib olish uchun yoqilgan video kamera deb tasavvur qilsangiz, unda 300 yil uchun yetarli joy bo'ladi. Cheklovlar xotirada emas, balki umrning davomiyligidadir.